Assalomu alaykum. Men Sarvar Usmon. Ozod rakursning bu sonida. Лишь только бой угас, звучит другой приказ. Байраммы, мотаммы? 9 майда өткізілген тадбірлер ватан түшінчасыны мавхумлаштырып юборды. Алты ел өткен азатлыктан махрум қылыш жазасын тәйінлесін. Саттори ва Сардоба ишлари. Қиёслаб бўлмайдиган бу икки иш орасида боғлиқлик борми? Ҳар бир маҳаллага 2 миллиарддан нақд пул бераман. Обадонлашаётган Тошкент президентнинг ҳар маҳаллага 2 миллиард сомдан бериш ваъдаси вилоятларгачи деган саволни пайдо қилди. Ko'rsatuvimizda Fransiyada yashayotgan sotsiolog Kamoliddin Rabbimov ishtirok etadi. Xush ko'rdik, Kamoliddin. Assalomu alaykum. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham va barcha tinglovchilarga ham. Bugungi bayram bilan barcha tomoshabinlarimizni ham tabriklaymiz. O'zbekistonda kuni kecha boshqa bir atoqli kun, xotira va qadrlash kuni nishonlandi. Sanaga bag'ishlab Toshkentda o'tkazilgan katta konsertni Urush Faxriyrali bilan birga davlat rahbari ham tomosha qildi. Konsertni Sovet davridagi televideniya diktorlari boshlab berdi. Boringizga shukr. Biz sizni boyligimiz deymiz. Omon bo'linglar. Мы живём с вами в солнечной, миролюбивой стране. Стране с богатыми возможностями, в стране, идущая уверенно вперед. Kamoliddin, концертный YouTube-тан көргендірсіз. Давлат рахбары расми сайтыда Шавкат Мирзиёевнің хотира ва қадрлаш күніге бағышланген тантанали марасымдагі нутқы матны элон қылынды. Матынның мана бу жойга этибор беринг. Ватан ва халк азотлиги, келгуси авлодларнинг бахту саодати йўлида мардлик ва жасорат кўрсатган инсонлар хотираси ҳамеша барҳаёт яшайди. Kamoliddin, агар бу гап контекстдан узиб олинса, ҳеч қандай масала йўқ. Бироқ узиб олинмаса ва концертнинг умумий мазмунидан келиб чиқилса, шахсан менда когнитив диссонанс пайдо бўляпти. Когнитив диссонанс бу борлиқни ўрганиш ва қабул қилишда уйғунлик, изчиллик йўқ бўлган рухий ҳолат. Бундай ҳолат киши онгида тасаввурлар, ғоялар, ақидалар, қадриятлар ёки туйғулар бир-бир билан зиддиятга киришганда юз беради. Фашизм билан урушга СССР киришган эди. Ғалаба фашизмга қарши кўрашган барча давлатлар, жумладан СССРнинг ҳам эди. Бундан 30 йил муқаддам Ўзбекистон СССРдан, лекин асл номи билан айтар бўлсак, Россиядан мустақил бўлди. Бугунга келиб ватан тушунчаси яна СССРни, яъни Россияни англатиб қолмаяптими? Сизда когнитив диссонанс йўқми, Kamoliddin? Бу саволингиз жуда ҳам ўринли. Бугунги Ўзбекистонда, Ўзбекистон 2-чи маъмурияти даврида 9 май 2-чи жаҳон уруши ва ундаги Ўзбекистон ўзлиги масаласида иккита параллел тарихий ёндашув сақланиб қоляпти. Каримов даврида 90-чи йилларнинг ўртасида бу масалада Ўзбекистон концептуал, яъни бир тизимга яхлиб тизилган ёндашувга келган эди. Ундан олдин Каримов бир неча марта тарихчилар, мутафаккирларни йиғиб, улар билан конференциялар, яъни ўша президент девонида конференциялар уюштириб, ундан кейин уларнинг фикрини бир тизимга тузган эди. Ва адашмасам 96-чи йил Каримов айтдики, агарки 2-чи жаҳон уруши бўлмаганида СССР бу қадар жипслашмаган бўларди, Ўзбекистон эртароқ мустақил бўлган бўларди. Лекин биз бу урушда ўлган ота-боболаримиздан воз кечмаймиз, уларнинг ўлганларини хотирлаймиз, тирикларини қадрлаймиз. Лекин бу биз учун ғалаба куни эмас, кўпроқ мотам байрами ва Ўзбекистоннинг мустақиллигини орқага ташлаган бир ҳодиса деб баҳолаган эди. Бу Ўзбекистон давлатчилигининг, нафақат Каримовнинг,
O'zbekiston davlatchiligining konseptual yondashuvi edi. Lekin keyingi davrda O'zbekistonda ikkinchi yondashuv ham shakllandi. Ya'ni agar e'tibor bersangiz, oldingi 2 yilda ko'proq g'alaba kuni deb nishonlanish, lekin bu yilda O'zbekistonda 9-may xotira va qadrlash kuni tere chiziqcha g'alaba bayrami degan yondashuv ya'ni kuzatilyapti. Natijada SSR tushunchasi bilan mustaqil O'zbekiston tushunchasi omuqda bo'lib ketayotgandek. Shu ikkita tushunchani qanday qilib bir-biridan ajratish mumkin? Endi hozirgi meni kuzatayotganim mana shu sovet davriga nisbatan Karimovdagi yoki birinchi ma'muriyatdagi o'ta sovuq munosabat bugunga kelib ancha neytrallashgandek, ya'ni to'liq iliq emas, lekin u anchagina neytrallashgan. Ya'ni O'zbekiston ikkinchi ma'muriyati tafakkurida sovet davriga nisbatan sovuq munosabat yo'qligi yoki u davrni o'ta bir salbiy tasvirlamasligi kuzatiladi. Demak, mana bu yerda konseptual yoki o'sha bir g'oyaviy, mafkuraviy ziddiyatni kuzatishimiz mumkin. O'ylaymanki, ertami kechmi bu ziddiyat O'zbekistonda bartaraf qilinish kerak deb o'ylayman. Kamoliddin, siz aytayotgan ziddiyatlar zamiriga bir sinchiklab nazar solinadigan bo'lsa, keyingi yillarda o'sha Toshkent-Moskva munosabatlari yaxshilanayotganini, aloqalar mustahkamlanayotganini, tobora kuchayotganini sezish mumkin. Keling, shu o'rinda e'tiboringizni yana bir voqeaga qarating. Diqqat! O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Aprelning 3-chi dekadasida prezident Mirziyoyev bir qator davlatlar yangi elchilarining ishonch yorliqlarini qabul qildi. Ishonch yorlig'ini O'zbekiston prezidentiga topshirganlar orasida Rossiyaning yangi elchisi Oleg Malginov ham bor. O'zbekistonga kelgunicha Malginov 5 yil davomida Rossiya tashqi ishlar vazirligining chet davlatlardagi vatandoshlar bilan ishlash departamenti direktori lavozimida ishlagan. Shunday mutaxassisning O'zbekistonga elchi qilib tayinlanishi bejiz emas degan edi ba'zi tahlilchilar 1-may kungi voqeani. Toshkent markazida SSSR bayrog'i ko'tarilganini sharhlar ekan. Rossiya bundan buyon butun O'zbekistonni o'ziga vatandosh ko'rmoqchi emasmi, Kamoliddin? Rossiya bunday intilishni hech qachon yashirmagan. Putin birinchi o'rinda geosiyosiy tafakkurga ega bo'lgan shaxs. Unga Rossiyaning ichki ishlari, ijtimoiy iqtisodiy masalalar ikkinchi o'rinda, lekin global siyosat, xalqaro siyosat va aynan geosiyosat Putinning hayotining mazmuni deyishimiz mumkin. Endi Rossiya bu sonayotgan qudratli davlat, uning o'zini politologlar, siyosatshunoslarning aytishiga ko'ra Rossiyaning postsovet hududidagi ta'siri 2020 yilda jiddiy qisqardi. Bir qancha voqealarga ko'ra, qarang. Boltiqbo'yi davlatlari, postsovet hududining Boltiqbo'yi davlatlari allaqachon Rossiya orbitasidan chiqib ketdi. Ukraina yaqin 20-25 yil ichida NATOga va Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish niyatida, harakatida. Bu degani Ukraina ham to'liq Rossiya ta'siridan chiqib ketishga muvaffaq bo'ladi. Kavkaz mintaqasi juda ham kichkina bir mintaqa. U yerdagi 3 respublikadan Ozarbayjon allaqachon Turkiya va G'arbga geosiyosiy orientir oladi. Gruziya ham yaqin 20 yil ichida, 30 yil ichida Yevropa ittifoqi va NATOga a'zo bo'lish niyatida. Va o'tgan yili kuzdagi Armaniston-Ozarbayjon ziddiyati fonida Armaniston ham Rossiyaga nisbatan ishonchsizligini oshirayotgan arazlagan davlat. Demak, Rossiya qudratli davlatchiligining butun bir vazni o'sha postsovet hududida asosan Markaziy Osiyoga tushadi. Keyingi asrda, 21-asrda. Va Markaziy Osiyo davlatlarining eng asosiysi aholisiga ko'ra, joylashuviga ko'ra albatta O'zbekiston. Demak, Rossiyaning O'zbekistonga bosimi, butun bir O'zbekistonni o'zining nazoratida, ta'sirida ishlashga harakati borgan sari konseptual bir darajada, tizimli bir darajada oshib boraveradi. Va shuning uchun mana ODKB orqali, ya'ni Yevropa o'sha nimada xavfsizlik tashkiloti orqali yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishga bosim yoki da'vatlar Rossiya tomonidan juda ham kuchli bir darajada oshib boraveradi. Va mana shu elchining tayinlanishining o'zi Rossiyaning O'zbekistonga nigohi, e'tibori yoki ohista bosimini bir ko'rsatadigan omillardan bittasi.
Biraz başka mavzuda otamız endi. Prezident Mirziyoyev yangi tayinlangan elchilardan ishonch yorliqlarini qabul qilib olganidan so'ng ular bilan muloqot chog'ida davlat tilida gapirdi. Men yana bir marta hammalaringizga mana shunday sharafli missiya bilan o'zlaringizning mamlakatlaringizda O'zbekistonda elchisi bo'lganlaringizga yana bir marta Prezident turli xalqaro minbarlardan o'zbek tilida gapirganda har gal otasi xo'rozqon olib bergan boladay suyunib ketaman va shu zahoti suyunganimdan xafa bo'laman. Chunki O'zbekistonning prezidenti o'zbek tilida gapirishi hayron qoldiradigan holat bo'lmasligi kerak. Bu mutlaqo me'yor bo'lishi kerak. Men esa suyunyapman va suyunganimdan xafa bo'lyapman. Ayni paytda davlat rahbari fuqarolari bilan ularning tilida gaplashadi. Вам это нравится? Очень. Мы как раз хотели вас поблагодарить за это. Хакима, Дешнаварского района. Спасибо, мы наконец-таки дождались. Вы знаете, как мне это приятно слушать, что местная власть меняется. Меняется же? Меняется. Камалыддин, сіз яшап турган Франциядаги тіл сиясаты кандай? O'zbekistonda davlat tilini bilmay ham yashash mumkin, bemalol yashash mumkin. Fransiyada-chi? Bilasizmi, Fransiyada yashash mumkin, lekin Fransiyadagi o'sha asosiy jamiyat va davlat taklif qiladigan xayrlarga, ya'niki ish o'rinlariga, jamiyatda o'sha bilim olish, malaka oshirish, normal ishlarda ishlash bo'ladi, hammasidan to'liq mahrum bo'lasiz. Umuman Fransiyada va g'arb davlatlarida, dunyo davlatlarida til bu jamiyat va davlatni birlashtiruvchi, integratsiya qiluvchi birinchi institut hisoblanadi. Ya'ni agarki til bilan jamiyat birlashmagan bo'lsa, o'sha jamiyatning va davlatning tarqoqligi uchun birinchi siyosiy, madaniy, sivilizatsion bir zamiri yaratilgan bo'ladi. Va shuning uchun Fransiyada til masalasida davlat siyosati juda ham qattiq deyishimiz mumkin. Qochqinlar yoki bir muhojirlar kelganda ularga davlat jiddiy boshida yordam beradi. Ular ishlamasligi uchun, ular to'liq 1-chi, 2-chi, 3-chi yillarda tilni o'rganishi uchun davlat sharoit va zamin yaratib beradi. Ularga kerakli miqdordagi yordamlarni beradi, lekin tilni muttasil va qattiq talab qiladi. Ya agarki fransuz tilini bilmaydigan bo'lsangiz, bu yerda o'sha aytganimdek o'zingiz istagan darajada yashash imkoniyatidan mahrum bo'lasiz. To'liq bir ixotalangan, izolyatsiyaga uchragan holatga tushib qolasiz. Bu nafaqat Fransiyada, butun bir g'arb davlatlarida xuddi shunday, dunyo davlatlarida shunday deyishimiz mumkin. Lekin O'zbekiston bu post-kolonial deydi, mana o'sha koloniya bo'lgan O'zbekiston, biz bilamiz, ya'niki rus Chor imperiyasi va undan keyin Sovet davri va mana shuning sindromlari, oqibatlari hali O'zbekiston jamiyatida qolayotgan bir davlat hisoblanadi. Bu davlat darajasida, davlat siyosati darajasida va jamiyat zihniyati darajasida mana shunday og'riqli holatlar saqlanib qolayapti. Ya'ni o'zbek tiliga bo'lgan jamiyatning, mutafakkirlarning, intelligensiyaning ishonchi, siyosiy elitaning ishonchi va o'sha o'zbek tili masalasida davlat siyosati vektorlariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, yoki ikkilanish bor, yoki hadiksirash bor, yoki kamchiliklarning ra'yiga birinchi o'rinda e'tibor berish juda ham kuchli. Bu davlat siyosati, bu Karimov davrida ham, ikkinchi ma'muriyat davrida ham. Ya'ni biz jamiyatga, jamiyatdagi ozchiliklarga, ularni inson huquqlari, o'sha o'zligini hurmat qilgan holda yaxlit signal bera olmayapmizki, o'zbek tilini o'rganish bu jamiyatni integratsiya qilish, birlashtirish va o'sha kamchiliklar, o'sha etnik kamchiliklar O'zbekiston jamiyatiga tezroq singib ketishi uchun, ya'ni O'zbekiston jamiyatdagi o'sha xayrlarga, ya'ni imkoniyatlarga to'liq ruxsat olish uchun yoki ularga yetib borish uchun sharoit sifatida talqin qila olmaymiz. Tushunarli, Kamoliddin. Til mavzuiga nuqta qo'yib, boshqa mavzuga o'tishdan oldin bu mavzu bilan bog'liq kuni kecha prezident aytgan yana bir gapni eslamoqchiman. Chet tillarni o'qitish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari yuzasidan 6 may kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida prezident bundan buyon maktab, litsey, kollej va oliygoh bitiruvchilari kamida 2 ta chet tilini mukammal bilishlari shart dedi.
bu talabni amalga oshirish uchun resurslar yetarlimi degan savoldan ko'ra ko'pchilikni meningcha boshqa narsa qiziqtirmoqda. Endilikda Vazirlar Mahkamasi huzurida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi tashkil etilishi ma'lum qilindi. Bolalar borayotgan vazirliklar, qo'mitalar, agentliklar qatoriga yana bitta davlat idorasi qo'shiladigan bo'ldi. Kerakmi shu? Mayli, bu savol ritorikligicha qolsin. Kamoliddin, e'tiboringizni prezident administratsiyasi tayyorlagan maxsus rakurs ko'rsatuvining avvalgi sonlaridan olingan ba'zi parchalarga qaratmoqchiman. Mana bu Farg'ona viloyatiga qilgan safaridagi gap. Prezident jurnalist va blogerlar bilan Muloqotni yakunlar ekan, prezident jurnalistlarni doim qo'llab-quvvatlashini aytdi. Ulardan jamiyatdagi yutuqlar va kamchiliklarni adolatli yoritib borishdan hech qachon to'xtamasliklarini so'radi. Toshkent viloyatiga qilgan safari chog'ida esa prezident jurnalist va blogerlarga bunday degan edi. Tanqid qilinglar, nimaga san shuni qilmayapsan, nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-4 ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi. Sizlarni kuchlaring katta. Surxondaryolik Otabek Sattoriy prezident aytganiday, mahalliy rahbarlarni tanqid qilayotgan, nima san shuni qilmayapsan deyotgan, familiyasini, rasmini olib chiqib ko'rsatayotgan bloger edi. 10 may kuni Otabek Sattoriy 6,5 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Sattoriy Otabek Abdumonovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-modda 3-qismi A bandi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hukmga ko'ra Otabek Sattoriy 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Endi biz bu holatdan mutlaqo norozimiz. Mana hamma xalq ko'rib ham turibdi. Bu mutlaqo adolatsiz hukm bo'ldi. Albatta, hukm nusxasini olishimiz bilan apellyatsiya tartibida shikoyat berib yana davom qilamiz. Kamoliddin Sattoriyning qamalishi alohida bir voqeami yoki eriy boshlagan muz yana to'ng'iy boshlaganidan darak beruvchi hodisami? Bilasizmi, bu yerda O'zbekiston jamoatchilik fikriga e'tibor beradigan bo'lsangiz, eng katta norozilik bu bir qancha mana shu bir haftaning ichida bir qancha sud jarayonlari bo'ldi. Jumladan Sardoba fojiyasi aybdorlar ustidan, keyin akasini pichoqlab o'ldirgan bir yigit ustidan va jumladan Sattoriy masalasida. Agar uchalasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz va uchalasiga jamoatchilik fikrini, munosabatini o'rganadigan bo'lsangiz, jamoatchilik fikrida juda ham kuchli norozilik mavjud. Globallashgan dunyoda eng qudratli hokimiyat bu jamoatchilik fikri bo'ladi. Undan ko'ra qudratli bo'lgan hokimiyatning legitimligini belgilab beradigan va jamiyatning hokimiyatga, siyosiy institutlarga, jarayonlarga, ijtimoiy siyosiy barqarorlikka yoki beqarorlikka munosabatini aniqlaydigan narsa globallashgan dunyoda bu jamoatchilik fikri. Ya'ni jamoatchilik fikri shunday bir katta qozonki, unda g'oyalar, bir fikrlar kuchli charxlanadi. Katta bir tezlikda evolyutsiyaga erishadi. Demak, odamlarning qarang, odam o'ldirgan bir yigitga 5 yil qamoq muddati berilyapti. Endi Sardoba masalasida ham jamoatchilik fikridagi e'tiborlar, ya'ni e'tirozlarga e'tibor qaratmoqchiman. Bu yerda ko'proq ijrochilar qamalyapti, ijrochilar ishtirokga tortilyapti. Lekin bu katta loyihani tasdiqlab bergan, uning tepasida turgan rahbarlar, aynan yuqori lavozimli rahbarlarning birortasiga lom-mim deyilmayapti. Bu jamoatchilik fikrida yaqqol ko'rinayotgan, ijtimoiy tarmoqlarda millionlab odamlar tomonidan muhokama qilinayotgan holat. Endi Sattoriyga birinchi boshida 11 yil so'raldi, qarang. Bu qip-qizil repressiv bir talab deyishimiz mumkin. Lekin mana undan keyin jamoatchilik fikridagi e'tirozlardan keyin 6,5 yil kesildi. Demak, mana shu 3 ta masalani qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsangiz, byurokratiyaning, sud hokimiyatining
o'sha jamiyatdagi muammolarni ko'tarib chiqayotgan shaxslarga munosabati aniqlanadi. Keyingi 2 yil, 3 yilda bir tomondan shakllanayotgan fuqarolik jamiyati, ikkinchi tomondan o'zining monopoliyasini saqlashga harakat qilayotgan byurokratiya o'rtasidagi jangni, urushni, kurashni ko'rish mumkin. Mana Rasul Kusherboyev masalasida yoki mana bu blogerlar masalasida, jurnalistlar masalasida yaqinda rasman ro'yxatdan o'tgan o'sha Kun.uz yoki boshqa ommaviy axborot vositalariga ham bosim masalasida byurokratiya birinchi ma'muriyat davrida haqiqat axborot ustidan to'liq monopoliya o'rnatgan edi. Va ular bugun kurashayaptiki, mana shu monopoliyani saqlab qolishga. Kamoliddin, navbatdagi savolim qanday bo'lishini oldindan bilganday qiyoslashni boshladingiz, o'sha Sardoba ishi bilan Sattori ishini men sizdan so'ramoqchi edim, qiyoslasa bo'ladimi deb. Siz qiyoslashni boshladingiz, demak, siz ham qiyoslayapsiz. Mana shunday qiyoslar xavfli emasmi? Yo'q, qarangda endi, bu tizim bitta bo'lsa, bu O'zbekiston markazlashgan bir davlat bo'lsa va sud tizimining o'sha tafakkuri hali fuqarolik jamiyati erkin sud tizimi darajasiga yetmagan bo'lsa, endi bilasizmi, bir tomondan uni qiyoslash kerak, ikkinchi tomondan bularni hammasini alohida alohida o'rganish kerak. Masalan, Sattori masalasida menda ham ba'zi bir savollar borki, blogerlarimiz, jurnalistlarimiz ehtiyotkor bo'lish kerakki, ular o'sha byurokratiya, amaldorlar tomonidan tovlamachilikda ayblanishga imkoniyat bermasligi kerak. Mana shunday holatlar, mana shunday savollarga jurnalistlarimiz, ya'ni fuqarolik jamiyati juda ham ehtiyotkor bo'lish kerak. Lekin ularni qiyoslamasdan ilojimiz yo'q, chunki sud tizimining bizdagi O'zbekistondagi markazlashgan va butun amaldorlar bir-birining faoliyatini yoki bir-birining aytaylik o'sha sud hukmlarini koordinatsiya qiladiganligi hammaga ma'lum-ku. Keling endi yana prezident administratsiyasi tayyorlagan maxsus rakurs ko'rsatuvining so'nggi soniga qaytamiz. Ko'rsatuvda prezident poytaxtning Yashnobod tumanidagi Parvoz mahallasiga borgani, bu yerda amalga oshirilgan obodonlashtirish ishlari bilan tanishgani ko'rsatildi. Mahalla oqsoqollari bilan uchrashuvda prezident bunday dedi: har bir mahallaga 500-i 24 ta mahallaga, har bir mahallaga 2 milliarddan naqd pul beraman. 2 milliarddan. Toshkent xalqini rozi qilaylik, albatta. Demak, 524 ta mahallaga 2 milliard so'mdan naqd pul beradi. Bu 1 trillion 48 milliard so'm deganidir. Dollarda qancha bo'lar ekan deb hisoblashga urinib ko'rdim, miyam achib ketdi. Xullas, katta pul bo'lar ekan. Prezident bu pulni qayerdan olib beradi? Nega naqd beradi? Bu pulni Toshkent shahri o'zi ishlab topganmi yoki umumiy byudjetdan beriladimi? Agar umumiydan berilsa, adolatdan bo'ladimi? Boshqa hududlarning haqqi o'tib ketib qolmaydimi? Bu savollarga bugungi ko'rsatuvda chuqurlashmoqchi emasman. Faqat prezidentning bu bayonoti darhol ijtimoiy tarmoqlarda aks sado berganini aytib o'tmoqchiman xolos. Har bir mahallaga 2 milliarddan naqd pul beraman. 2 milliarddan. Ajratiladigan pullarning talon-taroj bo'lmasligiga prezidentning o'zida ham ishonch borga o'xshamadi. Loyihaga, smetaga, shu byurokratiya, korrupsiya, u pulni ham o'g'irlash bo'lmasligi uchun rayonni hokimi har bir tiyiniga o'zi javob beradi. Tiyiniga. Agar tiyiniga xiyonat qilsa, mana shu ulug' ayon kunlari. Endi u buyurmaydi bari. Kamoliddin, prezident pulni yeb qo'yganlarga bari bir buyurmaydi deyapti. Siz nima deb o'ylaysiz? Buyuradimi? Buyurmaydimi? Bilasizmi, bu O'zbekistonda korrupsiya madaniyati, zihniyati shu qadar kuchliki, amaldorlarimiz byurokratiya va davlat tizimi ichida bu mulozimlar juda ham osonlikcha bir-biri bilan kelisha oladi. Bitta prezidentni va prezidentlik institutini, butun bir byurokratiya, agar prezident o'sha korrupsiyaga qarshi kurashganda ham
prezidentni aldash, uni manipulyatsiya qilish nihoyatda oson. Chunki bu O'zbekiston siyosiy o'sha amaldorlardagi madaniyatda korrupsion sxemalarni qilish, o'zaro kelishish, muloqot madaniyati nihoyatda rivojlangan. Qarang, endi bu yerda institutsional muammolar mavjuddi. Mana tuman hokimi yoki shahar deputatlar kengashi hokimi, tumanlardagi o'sha kengashlar bor. Bularning raislari haligacha hokimlarning o'zlari sifatida qolayapti. O'sha tuman hokimlari tumanlarda 30 tadan deputat bor. Viloyat va Toshkent shahar kengashida 60 tadan deputat bor. Agar ular to'laqonli hokimdan mustaqil bo'lganida va ular o'zining faoliyatini o'sha o'z hududidagi korrupsiyaga, hokimning faoliyatini nazorat qilishga qaratganida anchagina o'zgarish bo'lar edi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, korrupsiyani nazorat qila oladigan davlatning o'zining ichkarisida mustaqil mexanizm mavjud emas va bu yaqin o'rtada bo'lishiga hech kim ishonmaydi. Uchinchisi, fuqarolik jamiyati korrupsiya bilan kurashish darajasiga bugun yetgani yo'q. Va men o'ylaymanki, O'zbekiston jamiyatida, O'zbekiston xalqida mana shu loyihalarga nisbatan faqatgina ishonchsizlik darajasi oshib boradi, chunki bu mablag'larning, chunki bu umummilliy mablag', O'zbekiston katta qarzlar olyapti, o'zining oltin valyuta rezervini sotayapti, chunki iqtisodiy o'sishga erishmoqchi. O'zbekiston 35 millionlik O'zbekiston agar tezda iqtisodiy o'sishga, sanoatlashtirishga va o'zining ijtimoiy iqtisodiy vaziyatini yaqin yillar ichida, dekadalar ichida muvozanatga solishga erishmasa, o'sha kambag'allik orbitasidan zanjiridan uzolmagan bir davlatlar zamiriga ahvoliga tushib qoladi. Buni davlat yaxshi biladi. Buni iqtisodchilarimiz yaxshi biladi. Lekin O'zbekiston byurokratiyasida davlatchilik tafakkuri mavjud emas. Ularda shaxsiy boylik yig'ish madaniyati, zihniyati nihoyatda kuchli va o'zaro kelishuv aytganimdek yuqorida o'zaro kelishuv madaniyati nihoyatda kuchli. Shuning uchun menda shubha borki, O'zbekistonda korrupsiyani na davlatning o'zini o'sha zo'riqish vektorlari orqali, na fuqarolik jamiyati orqali bu yaqin o'rtada tegib bo'lishiga men ishonmayman, afsuski. Optimizmdan ko'ra uning aksi ko'proq. Rahmat Kamoliddin. Bu Ozod rakurs ko'rsatuvi edi. Uni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rsatuvda Fransiyadan sotsiolog Kamoliddin Rabbimov qatnashdi. Tamom.